Assalomu alaykum, do'stlar. Fayzli uylar. Kelinglar. Mebellarga ham bir baho berib qo'yamiz. Mana yo'lagimizga koridorimiz. Bu yoqda mana spanligimiz. Spanligimizni ham xudo xohlasa mana naqshlari cho'kmali, o'ta go'zal. И mebelimiz rangi xilda podsvet qilingan mebellarimizga bu tarafdan bu taraflarga ham mebelimiz mana birga 3 metrli avaniylarimiz. И bu yoqda yana bitta mehmonxona zallarimiz bor. Mana mehmonxonamizga ham 2,5 ga 4 metrli avalni cho'kmali o'ta zo'r mebellarimizga ham ahamiyat berasizlar. O'ta dizayni ham, o'zi ham o'ta kuchli. Kommentda kutamiz sizlarni. И mana bu tarafda yana bitta xonamiz bor, kuxnamiz. Assalomu alaykum. Bu xonamiz ham o'ta go'zal chiqqan. И mana bizni mebelli variantlarimiz. Bizga podpiska bo'lib, bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun podpiska bo'lib, obuna bo'lib, like bosinglar, xudo xohlasa keyingi safar sizni xonadoningizda shunaqa xizmatlarimiz bo'ladi. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Bizni podpischilar.